bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki prezidenti din Litsun boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi davlatimiz rahbari mehmonlarni samimiy qutlar ekan o'zbekiston va osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlik ijobiy sur'at bilan rivojlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi bank mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tarkibiy islohotlarni faol qo'llab quvvatlamoqda bugungi kunda buxoro viloyatida suv ta'minoti va suv oqava tizimlarini rivojlantirish avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish bo'yicha umumiy qiymati 1.3 o'ndan uch milliard dollardan ziyod bo'lgan ilk investitsiya loyihalarini tayyorlash ishlari yakuniga yetmoqda qoraqalpog'iston va boshqa hududlarda ijtimoiy kommunal va transport infratuzilmani modernizatsiya qilish sanoat korxonalari va kichik infratuzilma loyihalarini moliyalashtirish shuningdek mintaqaviy savdoni rivojlantirish bo'yicha umumiy qiymati biru o'ndan olti milliard dollardan ortiq istiqbolli loyihalar ishlab chiqilmoqda amaliy hamkorlikni kengaytirish va osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar bankining moliyaviy resurslarini jalb qilgan holda yangi dasturlarni ilgari surish masalalariga bag'ishlangan bugungi davra suhbati muvaffaqiyatli o'tgan alohida qayd etildi samarali hamkorlik bo'yicha o'rta muddatli istiqbolga mo'ljallangan yo'l xaritasini ishlab chiqish va qabul qilish shuningdek sheriklik salohiyatini ro'yobga chiqarishga qaratilgan ikki tomonlama tadbirlar o'tkazish to'g'risida kelishuvga erishildi osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki prezidenti davlatimiz rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirdi hamda mamlakatimizda ustuvor loyihalarni amalga oshirishni jadallashtirish yo'lida aniq choralar ko'rish taklifini to'liq qo'llab quvvatladi sin lisyun mamlakatimiz va butun markaziy osiyo mintaqasining barqaror taraqqiyotini ta'minlash maqsadida bank o'zbekiston bilan keng ko'lamli hamkorlikni mustahkamlashga qat'iy intilishini ta'kidladi bundan ikki yil oldin o'zbekistonga ilk bor tashrif buyurgan edim o'tgan mana shu vaqt mobaynida o'zbekiston bilan yaqin hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ydik va bugungi kunda dastlabki natijalarga erishdik deb ayta olaman mazkur tashrifimiz davomida buxoro viloyatida bo'lib suv ta'minoti kanalizatsiya va yo'l infra tuzilmasi bilan bog'liq ishlarni ko'zdan kechirdik bu borada davlatingiz rahbarining aholi turmush farovonligini oshirishga alohida e'tibor qaratayotgani e'tiborga molik biz uchrashuv davomida o'zbekiston va osiyo infratuzilmaviy investitsiyalari banki hamkorligi bilan bog'liq qator muhim masalalarni muhokama qildik muloqot davomida o'zbekiston prezidentining shijoati yaqqol ko'zga tashlandi xususan shavkat mirziyoyev mamlakatning eng chekka hududlarini rivojlantirishga aholi uchun munosib sharoitlar yaratishga harakat qilmoqda shu ma'noda bizning bankimiz chekka hududlarda avvalo suv ta'minoti yo'l qurilishi energetika kabi yo'nalishlardagi qo'shma loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish uchun bor imkoniyatlarni ishga soladi kelajakda esa ijtimoiy infratuzilma sohasida ham hamkorlikda muhim loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirganmiz men so'nggi ikki yil davomida yurtingizda olib borilayotgan islohotlarni muntazam kuzatib bordim bu jarayon juda jo'shqin kechyapti eng muhimi bunga aholining mehnatsevarligi va davlatingiz rahbarining tashabbuskorligi sababdir